Muammo nima de deyilsa, nima uchun odamlar stresga tushadi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Problema qatta. Ha, pul bilan o'sha problema na. Qatta problema. Hop, yana. Muomala madaniyati yana. Problema qatta, eng katta problema. Nima yo'q? Hisob yo'q yana. Bilim. Hop, yana stresslarga olib kelish, ya'ni odamlar o'sha pul yetishmagandan, pul bilan muammo paydo bo'lgandan keyin hamma nima bo'lyapti? Depressiyaga, jahl chiqyapti, yana norozilik paydo bo'lyapti. U pul bermayapti, bu pul bermayapti, davlat rivojlanmayapti, hokimlar ishlamayapti, mahalla ko'rishlamayapti deb, ya'ni noroziliklar paydo bo'lishiga pul yetishmagandan keyin nima bo'lyapti? Sabab bo'ladi, to'g'rimi? Lekin muammoning negizi qatta. Hop, yana. Yechimini topa olmayotganlik, yana. Fikrlashda buni, yana. Endi biznes, biznesga yetib bormaylikda oldin. Yerda o'tiraylik, qani yerda osmonga cho'zdi. Oddiy odamlardagi eng katta problema nima uchun paydo bo'ladi? Ha? Nima? Nafsi. Umumiy odamlar mana bugunda xalqda problema paydo bo'ladi. Hamma bilan gaplashganingizda aynan pulli tema ochilganda qiyinchiliklarni, yetishmovchiliklarni kundan kunga qimmatchilik bo'lib ketayotganligini, nima holati, sharoiti og'irligi haqida nima qiladi? Zalba noliydi. Noligandan keyin demak unda stress paydo bo'libdi-da, bekorga nolimaydi. Psixologik holatda u qilyapti, to'g'rimi? Uyda shu yetishmovchi pampersiga pul topolmayapti, bolasi kasal, dorisiga pul topolmayapti, mehmon kelib qoldi, ikkita non qo'ya olmayapti. To'y qilaman desa to'yga pul topa olmayapti. Bitta uyda to'rttalab oila yashayapti. Olaman desa uyga pul topa olmayapti. Обязательно nima paydo bo'lyapti? Stress paydo bo'ladi. Tabiiy, uchun stressi keyin atrazeniyasi sifatida nolish boshlanadi. U bo'lyapti, bu bo'lyapti, bo'lyapti. Problema qatta deganda odamlarda disbalans paydo bo'lgan. Disbalans. Nimada disbalans desa daromad bilan xarajati o'rtasida disbalans paydo bo'ladi. Ya'ni odamlarning daromadi orqada qolib ketyapti, xarajat o'sib ketyapti. Odamlar agar misolchi 100 dollar topib, 100 dollar o'sha xarajatlarni qoplashga yetganda nolimaydi. Nima bo'lyapti? Boshida yetib keladi-da, borgan sari, yil o'tgan sari sizni xarajatingiz ko'payyapti-da, daromadingiz o'smasdan o'sha joyda nima bo'lyapti? Qolib ketib qolyapti. Daromad oshmagandan keyin odamlar xarajatni ushlab tura olmaysiz. Xarajat shunaqa xususiyatga egaki, siz kontrol qila olmaysiz. Xot ubey yuni mahkam shonsizdan oshib ketaveradi. Nimaga? Sizga bog'liq emas. Xarajatni oshishi odamlarga bog'liq emas. Yo, bog'liqmi sizga? Benzin oshishi, sariyog'i oshishi, go'sht oshishi, kommunalkani oshishi odam o'ziga bog'liqmi? Bog'liq emas. Bog'liq bo'lmagandan keyin uni kontrol qila olmasdan oshib ketyapti-da, daromadi orqada qolib ketyapti. Oshmayapti. 1000 dollar esa shu 1000 dollarda qolyapti. Natijada disbalans paydo bo'lyapti. Ya'ni odamlarning daromadi xarajati tezroq o'sib ketib qolyapti. Daromadingiz bilan xarajatingizni solishtiring. 10 yil oldin qancha topardingiz, qancha xarajat edi? Hozir qancha topasiz, qanaqa narx-navo? Nech foizga oshgan? Bilasizlarmi nech foizga oshgan? Daromadga nisbatan xarajatlar qimmatlashgan nech foizga oshgan? Kamida 10 barobar oshgan daromadga nisbatan. Oldin 1 yil, masalan 10 yil oldin 500 dollar topadigan bo'lsangiz, hozirda topsangiz 600 yoki 1000 topasiz. Lekin hozirgi xarajatingiz o'sha paytdagiga nisbatan 10 barobar ko'paygan, qimmatlashgan. Tushunyapsizlar, ana shu yerda odamlarda disbalans bo'lganda stress paydo bo'ladi. Topganni
xarajatga yetmaslik holat bo'ladi. Mana shundan keyin o'sha muammoni yechimi sifatida odamlar o'sha nimaga murojaat qilishga, o'sha muammoni yechim sifatida kreditlarga, nimaga yana qarzlarga murojaat qiladi. O'sha muammoni yechimi sifatida ko'pchilik finansiy jihatdan bilim yetishmagandan keyin endi shuni yechimi sifatida qarzga uyaladi, kreditga uyaladi yoki bo'lsa qarzga to'y qiladi. O'zida yo'q, daromad orqali topolmayapti. Demak, o'sha xarajatlarni qoplash kerak, lekin pul qattandir olish kerak. Qattan oladi. Demak, kimdandir, yo bankdan yoki kimdandir olishga to'g'ri keladi. Bilasizlarmi? O'shaning uchun moliyaviy xavfda qolib ketishga sababchi bo'lyapti. Nega? Daromad har doim daromaddan xarajat ko'p bo'lgandan keyin qarz kredit evaziga yashash bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Ertaga tasavvur qiling nima bo'ladi? O'zi shundoq ham daromadingiz yetmayapti. Kam. Xarajatlaringiz ko'p. Siz o'zi qarzlar, kreditlar olib qo'ydingiz. To'g'rimi? Qarzlar, kreditlar olib qo'ydingiz. Endi mabodo xudo ko'rsatmasin, daromad to'xtab qolsa nima bo'ladi? Kasal bo'ldingiz, bitta joyda ishlayotgandingiz, kasal bo'lib qoldingiz. Bo'lishi mumkinmi? Yoki ishdan bo'shadingiz, yoki qaysidir biznes bankrot bo'ldi, yoki pul tikkan joyingiz kuyib yo'q bo'lib ketdi, nima qilasiz? Daromad to'xtab qoldi. Lekin sizda nima? Xarajatlarni qoplashdan tashqari nima? Yana bo'yingizda qarzlar, kreditlar bor. Mana buni stressi o'zi, undan o'zi baland bo'lib ketgan. Natijada odamlar bu stresslarni ko'tara olmasdan o'zini o'ldirishga ketgan bo'ladi.